Assalomu alaykum. Biz shunday ikkalamizdan Shavkat termopolimizni ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, 90 000 so'mdan berdik. Оранжевый цвет da bo'ldi. Hozir, xudo xohlasa, доставка etib beramiz buni. Kim shunday ishlarimiz kerak bo'lsa, telefon bog'lansa, 90 000 so'mdan berib turibmiz hozir. Usti asti quyiladi. Kim shunday ishlarimiz kerak bo'lsa, telefon bog'lanaversa, usta haqqisi, boshqa hammasini подробно tushuntirib o'tamiz. Bu esa отход larni ichi uchun oq bo'ladi. Bu sokoldan keyin ketadi uni ish qilib. Bu son zontlikdan keyin uriladi uni. Xudo xohlasa, hozir bana ko'rsatib o'tamiz. 50 kvadrat bo'ldi. Xo'p. Buni hozir olib borib, доставка etib, ish joylaridan ko'rsatib o'tamiz nelar qistirilishini. Savol javoblaringiz bo'lsa, ekranda telefon nomerlarini chiqarib o'tamiz. Bu zontlikdan keyin uriladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kim shunday ishlarimiz bo'lsa, telefon bog'lanarsa, buni ikkilik, beshlik xolan размер da ishlab beramiz. Их цвет ham xolan цвет da ishlab beramiz. Puli, narxi o'zgarmaydi.